kimdirlar uchun Shohrux Qo'chqorov energiya bo'lishi mumkin. Aslida Shohrux, ya'ni men Sirdaryolik Gulistondan oddiy bir yigit, o'zining ijtimoiy hayotda o'rin topishga harakat qilgan, birgalikda harakat qilishga xohlaydigan inson. Ma'lumotnomasini ochib ko'rasiz. Ingliz tili, rus tilini biladi. Tushunaman deydi, lekin gapira olmayman deydi. Soha jihatdan biror tajribangiz bormi desangiz, gapirishga maqsad milliy maqsad farqi bor. Aka deydi, boshlanishi 10 million 5 million menga yetadi. Abitsiga seçip keting. O'zimiz sizga aloqaga chiqamiz. Bu degani chiroylikgina yo'q. Diplomatiyaga kirishimga arziydimi? Diplomatiya arziydi. Arziysizmi diplomatiya? Siz shuni o'ylab ko'ring avval nima? Korrupsiya. Ha, Bilasizmi, bankda axborot siyosatida ochiqlik siyosati yurtamizda bevosita antikorrupsiya faoliyatiga ham ishlaymiz. Juda ham manfaatli kitob bo'lgan. Podkast oxirigacha ko'rib, edit qilsin. Qaysidir joyini qirqib olib turib Instagramga qo'ysin, o'ziga bir haftadan keyin eng ko'p prosmotr bo'lgan, juda ham bir manfaatli chiqqan, qaysi jabhalari zo'r chiqqan bo'lsa, biz alohida To'ronmayda maxsus sovg'alarimiz bor. Kitob bo'ladi ichida. Esdalik brendiviy sovg'alarimizni men alohida qaysi xuddi bo'lishidan qat'iy nazar men va'da berib aytaman. 5 ta yoshga alohida brendiviy sovg'alarimiz bor. Topshiraman. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli kitobxonlar. Bizda Kitob Top podkastining 3-soni. Bu ancha kutildi, chunki oxirgi 2-sonimiz 1-oktyabrda o'qituvchilar va murabbiylar kuniga bag'ishlab olingandi. Keyingi podkastimiz uchun biz munosib odamni izladik, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan, o'zini so'zini ayta oladigan va yoshlarni ilmga bag'ishlaydigan, boshlaydigan, yetaklaydigan insonni izladik va biz nasib qilgan ekan bugun shu insonni topdik. Tanishing, To'ronmak ATB boshqaruv raisining maslahatchisi, jamiyatda o'z o'rniga ega, shaxsiy brendiga ega bo'lgan yoshimiz bugungi Kitob Top loyihasining 3-sonida mehmon hisoblanadi. Xush kelibsiz Shohrux. Assalomu alaykum. Xushvaqt bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi loyihaga taklif qilganingiz uchun alohida rahmat. Aslida kitobxonlik loyihasi biz uchun begona emas. Kitob targ'iboti, tashviqoti, yoshlar bilan mana shu ularni ilmga yo'naltirsak, mana shu hissa qo'shsa juda ham xursand bo'lamiz. Shohrux, suhbatimiz samimiy tarzda o'tkazamiz. Biroz bilamiz sizni, yoshlarimiz juda ko'plab insonlarimiz taniydi. Balki ba'zi bir yoshlarimiz o'ziga, ba'zi bir emas, ko'p yoshlarimiz o'ziga o'rnak bo'ladigan aka, o'rnak bo'ladigan ustoz sifatida taniydi. Shu munosabat bilan qani bugun Shohruxni yoshlarga ochib beramiz degan umiddamiz. Dastlabki savol. Shohrux Qo'chqorov kim? Ya'ni sizni taniymiz, lekin brend sifatida Shohrux Qo'chqorov hozirgi kunda kim? Ijtimoiy tarmoqda kimdir bloger deb taniydi, kimdirlar uchun ustoz, kimdirlar uchun yaxshi xodim, kimdirlar uchun Shohrux Qo'chqorov energiya bo'lishi mumkin, kimdirlar uchun faqatgina loyihalar generatori bo'lishi mumkin. Aslida Shohrux, ya'ni men Sirdaryolik Gulistondan oddiy bir yigit, o'zining ijtimoiy hayotda o'rin topishga harakat qilgan va tengdoshlari bilan ko'plab ishlaydigan, nafaqat o'zini, balki ortidan yoshlarni birgalikda harakat qilishga xohlaydigan inson. To'ronmak matbuot kotibi, Yoshlar ishlari agentligining Yoshlar va qonun loyihasi rahbariman. Shu bilan birgalikda mana shu tadbirlar, loyihalar, yoshlar masalalari ham, bunoganda bankdagi media, matbuot, axborot siyosati masalalarini ham yuritamiz. Eng yosh respublikadagi matbuot kotibi, vazirlik tashkilot idoralar ichida rais maslahatchisi, rahbar maslahatchisi sifatida yosh sifatida faoliyat yuritamiz. Ijtimoiy tarmoq o'zi odatda fikr bildirib o'taydimi? O'zi aslida ijtimoiy tarmoqni nima uchun ochganman? Boshida Instagram ochishim juda ham ko'p qarshiliklar bo'lgan. Boshida endi ko'pchilik nima keragi bor, sal bachkanaroq kontent qilishing kerak, sal mazaroq qilsang yaxshi ketadi, obunachi ko'p bo'ladi, shundagina maqsadingga erishasan deyishganda. Lekin biz harakat qilganmiz yoshlarni boshqacharoq qiziqtirishga. Misol endi qaradim, qaysi soha ko'proq faol bo'lyapti. Endi o'zi biz o'sha 2020-21-yillarda ko'proq bilsangiz, katta bola deydi, ijtimoiy tarmoqlar qora jendirib yurgan chiroyli. Shu hayot yaxshi tarzda yashash, kim meni yaxshi hayot yashashni xohlamaydi? Hamma xohlaydi. Ana shunaqa hayotni ko'rib, ko'pchilik havas qilib, shunaqa hayotni qiziqadi, obuna bo'ladi ko'pchilik. O'yladim, nima qilsam bo'ladi? Foydali ma'lumot berib borsam, juda ham kuzatuvlar kam bo'lyapti, ko'pchilikni qamrab olish qiyin bo'lyapti. Nima qilsam bo'ladi? Bitta narsa tug'ildi. Demak, siyosiy katta bola tizimini yaratish kerak. Ya'ni
mana shu vazirlar bilan, rahbarlar bilan yuradigan, mamlakatning siyosiy hayotida o'zining muhim o'ringa ega bo'lib, tadbirda ishtirok etadigan, Xos qiladi. yoshlarni jalb qiladigan, davlat rahbari bilan bir necha bor uchrashadigan, o'zini mana yoshlarga oid takliflari, g'oyalari, loyihalari bilan ham o'rnak bo'ladigan yosh desam qanday bo'lar ekan degan holda shunaqa endi trendga mos format qildik. Millionlab odamni kuzatishni boshladi. Juda ham ko'p odam tanishni boshladi. Juda ham ko'p odamni juda men bildimki, yoshlarni qiziqtirish o'zimizga bog'liq ekan. Endi mana sekin-sekin formatlarni yana biroz o'zgartiryapmiz. Birdan emas, balki yoshlarni jalb qilib olgan. Hozir birinchi maqsad yoshlarni jalb qilib olishdi, tanitib olishdi. Endi sekin-sekin ular bilan mana manfaatli podkastlar qo'yib boramiz. Xudo xolasa mana kerakli tajribamizni ulashib boramiz yoshlarga. Endi men misol oliy ta'lim tizimida siz bilasiz, yil talabasi, nomdor stipendiya degan narsa bor. Yil talabalarini islohotlar bilimdon tanlov g'olibligi degan narsa bor. Mana shu yuqoridagi g'oliblar ko'pida g'olib bo'lib, natijaga erishganimizdan so'ng, endi sodda qilib aytgan siz ham bilasizku, mana faol yosh bizga mumkin emas bo'lib qoladi-da. Misol uchun pul olgan odam mumkin emas. Endi nimaga o'zimiz oldik, endi orqadan yoshlarni yetaklashimiz kerak. Ular ham olishi kerak, ular ham stipendiya olishi kerak, ular ham mana shu yo'l. Endi bu o'rgatadigan katta tizim yo'q aslida. Nomdor stipendiyalar o'rgatadigan bir tizimlashtirilgan narsa yo'q. Ijtimoiy faol yoshlar o'zi qidirib, izlanib, harakat qilib bu narsaga erishib boradi. Xuddi shundan keyin yoshlarga yo'l ko'rsatish, ular bilan ishlash masalasida ham kontentlar yuritamiz, tavsiya va xarakteridagi loyihalar tashkil etamiz. Ko'z tegmasin, 200 ga yaqin yoshlarimiz bor. O'zimiz jamoam turli oliy ta'lim, xoh xususiy bo'lsin, xoh davlat bo'lsin, yurtimizdagi top oliy ta'lim dargohining talabalari bo'lsin, hammasini birlashtirgan holda eng ixtiyorim aytaman, bitta narsa aytaman har doim yoshlarga. Sizlarga shijoatlilar, yonganinglar, yonib turganinglar kerak. Qaysi oliy ta'lim farqi yo'q, o'sha jamoamiz doimo ochiqmiz. Chunki bitta narsa bor, oldingizdagi yosh energiyada boy bo'lmasa, bu energiya bu ta'sir ham sizga o'tadi. Energiyali bo'lsa, energiya ta'sir o'tadi, kuch o'tadi, sizga motivatsiya o'tadi. Ular bilan ishlashda qiynalmaysiz hech qachon. Agar biroz nima beradi, hozir ko'p yoshlarda savol tug'iladi-da, nima beradi menga? Misol chaqiramiz ko'p loyihalarga. Birinchi manfaat o'ylaydi, nima beradi? Nima qilsam bo'ladi? Birdan tez boyib ketsam, birdan qanday shu narsaga erishsam bo'ladi, birdan podpishchim ko'payib ketsa, shu narsa ko'pchilik yoshlarimiz hozir tengdoshlarimizdan tengqurlarimiz shu narsaga juda ham ko'p moyilligi qolib qolyapti, lekin hech kim bir ish o'rganish, tajriba o'rganish, malakasini oshirish, bilimini oshirishga harakat qilmay qo'ydi deb o'ylayman-da. Keyingi savolimiz, bizda ko'p kuzatuvchilarimiz asosan Samarqand iqtisodiyot va servis institutidan, ya'ni iqtisodiyotga, bank sohasiga qiziqishi bo'lgan yoshlar. Bilamizki, siz bank sohasida ham markazda ishlaysiz. Bo'lajak bankir bo'lmoqchilarga va moliya iqtisodiyot sohasida ishlamoqchi bo'lgan yoshlarga ham o'zingizni tavsiyalaringiz. Bilasizmi, bank sohasiga kelganimga mana 2 yil bo'layotgan bo'lsa, aslida men tug'ilganimda bank sohasiga tug'ilganman. Oilaviy hayotimizdan aytib o'taman. Oilamizda barcha davlat xizmatchisi bank xodimlari. Bankir bo'lish uchun bank xodim yaxshi tomoni o'z vaqtida maosh, misol uchun birinchisi, endi baribir moddiy tomonga ortda qiladi har bir narsa. Ikkinchisi esa bankda eng zo'r tomon ishlagan, haqiqiy mehnat qilgan tez ko'tariladi. Uchinchisi qulay sharoit. To'rtinchisi meni fikrim oddiy xalqqa ham, aholiga ham yordam tegadigan soha hozir. Chunki davlatimiz rahbari ko'plab qaror farmonlardan aholini qo'llab-quvvatlash bo'yicha imtiyozli kreditlar ishlab chiqish masalasini, yoshlarga oid kreditlar, barchasi bankda o'rni bor. Shuning uchun ham bank sohasi, endi bank sohasiga kirish uchun nima qilish kerak degan savol tug'iladigan bo'lsa, bilasizmi, juda meni qiynaydigan savol, har doim qiynaydi. Hamma keladi, biz misol uchun talabalar, yoshlar o'qishni bitirib keladi-da, diplom bilan kelib, men ishga olasizlarmi degan savol bilan keladi. Bu rahbar ko'p so'raymiz, maslahat olamiz, misol eshitamiz-da. Ma'lumotnomasini ochib ko'rasiz, ya'ni xalq tilida obyektивка deyiladi. Ingliz tilida, rus tilini biladi. Xo'p, qanday rus tilini qaytarishadi? Gapiraman deydi. Lekin deydi, yo'q, tushunaman deydi, lekin gapira olmayman deydi. Demak bilmaydi. Ingliz tilisi. Ingliz tilim deydi, birinchi kursligimda deydi, IELTS 5.5 deydi. Hozir ancha rivojlangan deb qo'yadi. Vaholanki o'zini ishlamagan. Hamma bir o'z yo'liga. Soha jihatdan biron tajribangiz bormi desangiz, har doim misol keltiraman. Yalpi maqsad, yalpi milliy maqsad farqi bo'lmaydi. Misol uchun iqtisod sifatida oddiy. Begona emaslar. Keyin aytasiz, mayli, xo'p, qancha maosh? Oga deydi, boshlang'ichga 10 million, 5 million menga yetadi deb qo'yadi. Qarangda, bank uni ham hech narsa bilim bo'lmasa-yu, kelib ishga olsa-yu, o'rgatib, tarbiyalab, keyin oylik ham berib turib, keyin lavozim. Kechirasiz, qiyin deb o'ylayman. Birinchi navbatda odam, endi meni fikrim, uzoqqa borishsa
til bilish kerak, xorij tillarini bilish kerak. Nimaga desangiz, mana bizda ham ko'p safarlar bo'ladi, xizmat safarlari bo'ladi. Ana shunaqa paytda xorij tilini biladigan ko'p tomonlama xodimlar qidirishadi-da. Aynan begona tarjima olgandan ko'ra o'zimiz xodimimiz borib kelsin deydi shunaqa loyihalar edi. Ikkinchisi, sohasini bilish kerak. Baribir izlanishdan qo'rqmaydigan odamgina yutadi. Izlanishdan to'xtamaydigan odamgina uzoqroqqa boradi. Keyingisi o'sha aytganimdek xat hujjat bilan ishlashni bilish kerak, muomala madaniyati bo'lishi kerak, odamlar munosabat o'rnata olish kerak, kirishimli bo'lish kerak. Mijozlar bilan ishlaganda aka, opa degan narsalar bilan, shunaqa tizimlar bilan qo'l ko'ksida bo'lish kerak uchun misolda. Bu hammasi ham o'ziga yarasha talablar, shartlari bor. Shuning uchun o'ylardimki, mana yoshlarimizdan talabalik bitirib, talaba diplomni olib ishga borish kerak emas. Men o'ylaymanki, talabalik vaqtidan ish o'rganish uchun kerak bo'lsa oliy ta'limga iltimos qilsa, oliy ta'lim banklarga tavsiya qiladi. Shunday. Kerak bankka iltimos qilsam, misol uchun, mana shu bankka bormoqchiman, tashkilotda amaliyot qilmoqchiman desa, oliy ta'lim qursam bo'ladi aksincha. 1 yil yuradi, 2 yil tekin yuradi amaliyotchi bo'lib, vaholanki hozirgi kunda pul to'lash, haq to'laydigan amaliyotlar ham joriy etilgan. Ta'limimiz rahbarini qarang, qanchalik yoshlarni qo'llab-quvvatlayaptilar. Xuddi shunday. Endi vaholanki bepul qancha yurib, amaliyot o'rganib, ish o'rgangandan keyingina vakansiya bo'sh joy bo'lsa ishga oladi. Endi misol qarang-da, siz rahbar deylik-da, siz mana siz oldingizga diplom bilan bitta yosh kelyapti. Hali tajribasi yo'q, uncha o'quvi yo'q. Lekin diplomi bor. Lekin 2-chi yoki 3-chi kurs kelyapti. 1-chi kursdan yoningizda 1 yillab, 2 yillab yurgan. Sizda bo'sh ish o'rni bitta. Kimni tanlaysiz? Yangi diplomlimi yoki bo'lmasa 2-chi, 3-chi kursdan beri sizda yurib, tizimni o'rgangan, tajribali yigitmi? Albatta tajribali. Tajribali odamni tanlaysiz. Chunki u 1 yilmi, 2 yil yurdi tizim ichida. Bilim oldi. Insonlar munosabat qura oldi, jamoaga kira oldi ichiga. Shunday. Begona emas. Begona emas, muhim. Tushunadi, biladi. Shuncha bepul yurgan, qancha xizmat qilgan misol uchun u ham misol yaxshi kelajak xohlaydi. Shunday. Siz misol diplom olish oldin qayerda edingiz degan savol bersangiz, endi studentmizku, biz ham yashagimiz keladi, aylangimiz keladi, o'zi aylanib yuravering deysiz. Bilasizmi, ish beruvchilar bitta gapni aytadi har doim vaziyatdan chiqib ketish uchun. Обидчикка chiqib keting. O'zimiz sizga aloqaga chiqamiz deydi. Bu degani chiroylikkina Yo'q. Yo'qni chiroyli javobi. Yo'qni chiroyli javobi obidchikka chiqib keting, men o'zimizga aloqaga chiqaman degan. Bu odam borku, umid qilish kerak emas bundan buyoq. Umid qilish kerak emas umuman talaba. Boshqa ish o'rni qidirish kerak, yoki boshqa harakat qilish kerak. Keyin o'zini obro'sini to'kib, yana borib telefon qilib, nima bo'ldi, bizning masala deb so'rash kerak emas. Chunki chiroylikkina qilib sizga yo'q deb javob berdimi? Ya'ni o'zimiz sizga xabar beramiz degan, bu sog' bo'ling, salomat bo'ling degan. Shohruh sizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'p yoshlar taniydi. Bizda loyihamiz nomi esa Kitob top, ya'ni kitob yuqorida, kitob yuksaklarda, ilm yuqorida degan. Shu o'rinda endigi savollarimizni kitob bo'yicha bersak, kitob o'qigan odam bilan o'qimagan odam o'rtasida eng katta farq nima? Shu odam demaylik, yosh deylik, kitob o'qigan va o'qimagan. Bilasizmi, hozirgi kunda o'qish bilan amaliyotga tatbiq qilish degan narsa bor. O'qigan bilan o'qimagan farqi bor. Birinchidan nutqida, ya'ni fikr yetkazib berish qobiliyatida. Ikkinchidan, bilasizmi, yana bitta og'riqli nuqta bor. O'qigan kitob o'qimagan farqini bildirib qo'yadigan jihati, ayniqsa matbuot xizmatida bilinadiki, xodimlarimizda sezamiz, o'qigan odam imlo qoidalariga to'liq rioya qiladi. Chunki u ko'p ko'zi bilan ko'rib, buni guvohi bo'lgan, qanday yumshoq bilan qattiq farqiga boradi. Yashang. Kitob umuman o'qimagan odam esa kerak bo'lsa matbuot so'z to'liq ochishni bilmaydi. Vaholanki shu orqali ancha tavsiya bo'ladi birinchisi. Ikkinchi masala, bilasizmi, kitob o'qish bor, o'qish bor. O'qigan odam o'qiydi, lekin introvert bo'ladi. Nutqga yetkazib bera olmaydi, yoki bo'lmasa fikrni aytib bera olmaydi. Bu misol qiyin deb o'ylayman. Kitob o'qigan odam, ana o'sha kitob, misol detektiv kitoblar bo'lishi mumkin, delkarning kitoblari bo'lishi mumkin, motivatsion kitoblar bo'lishi mumkin, izlanishga badiiy kitoblar bo'lishi mumkin. Ana o'sha narsani fikrda ham bayon etib ketish kerak. Misol uchun yaxshi atamalar bo'ladi, so'zlar bo'ladi, iqtiboslar bo'ladi. Hammasi so'zda foydalansa, o'ylaymanki bu o'z uchun kerak bo'ladi kelajakda. O'sha orqali ham bilib olsangiz bo'ladi. Endi ham bitta narsa, kitobni o'rni baribir yuqori. Hozir ko'pchilik aytishi mumkin, misol kitob o'qishga vaqtim bo'lmaydi. Bahona borda, kitob o'qish vaqtim, ishlayman, bo'lmasam talabaman. Davlatimiz rahbarini kitobxona sohasini qo'llab-quvvatlash mutolaa degan loyihamiz ham bor. Audio kitob. Istalgan joyda o'qib ketasizmi? Kerak bo'lsa yoshlar ishlaganligidan bepul kartalar tarqatyapti. Mutolaa premium kartalarini bepulga obuna qilyapti-da.
hamma imkoniyat borda. O'zi ilovani o'zi boshlanishiga bepul, keyin sekin-sekin zo'r kitoblar o'qimoqchi, bestseller kitob o'qimoqchi bo'lsa, juda ham imkoniyatlar keng. Keyingi savol. Siz kitobdan ko'ra ko'proq hayotdan o'rganganmisiz yoki aksincha? Hayotdan. Hayotdan. Kitobda ham o'rni bor. Baribir inson tajriba qilish kerak. Men kitob o'qish tarafdoriman. Lekin amaliyotda esdan chiqarish kerak. Hayotda qanday? Ustoz shogird an'anasini ham yo'l qo'yish kerak. Ustozlarga iltimos qilish kerak. Ustoz menga o'rgating, bilimingizni bering. Chunki siz yillar mobaynida ko'plab kitoblar o'qishingiz mumkin. Lekin ustoz orqali yillar mobaynida o'qilgan tajribani xulosini tezroq olishingiz imkoniyati bo'ladi. Vaqtdan yutasiz birinchidan. Ikkinchidan tajriba bor. Baribir ularda qancha bir ko'proq saboqlar bo'ladi-da shu hisobiga. Ustoz hayot kitobida. Albatta. Mana shu joyda kitobxonlik mavzusi bo'yicha savolimizni bitta yakunlab ketamiz. Obunachilarimizga, bo'lajak rahbarlarga, yosh avlodga o'qilishi kerak bo'lgan top 3 ta kitob tavsiya qilsangiz. Hamma har xil kitob taklif qiladi. Endi menga yoqadigan kitoblar bor. Nima desam ekan, men ko'proq Delkarning kitoblarini yoqtiraman. Misol uchun Do'st tanlashida notiqlik mahorati kitoblarimiz. Birinchisi. Ikkinchisi Boburnoma asar. Boburnoma men tavsiya qilgan bo'lardim. Tarixiy. Xo'p, uchinchisi hozir endi baribir o'ylaysizda qaysini tavsiya qilsam ekan deysiz. Uchinchisi bizda Turon bankda kitob bor. Turon zamin az avliyolari, ulamolar tazkirasi. Doris Mamtasini sovg'a qilamiz sizga. O'zbekistondagi, masalan, bizning yurtimizda ne avliyolar, ulamolar o'tganda, ana o'sha ulamolar, avliyolarning ishlari, ularning hozirgi kunda maqbarasi qayerda joylashganligi, umuman bizda faqatgina Navoiylar, Timuriylar davri o'tmaganligi, balki bundan ko'plab zamoni o'z davridan Buyuk Turon yurtida ko'plab bir insonlar o'tganligi haqida tarixiy kitoblar bor. O'sha bitta tomni sovg'a qilamiz, xudo xolos. Ana o'sha kitobni tavsiya qilgan bo'lardim. Sotuvda yo'q bu kitob. Sotuvda yo'q ko'p joylarda. Men yaqinda bitta institutda uchrashganimizda rektorga sovg'a qildik. 12 tilga tarjima qilib beraman dedilar. Chet tillar instituti, mana o'zimiz Samarqand chet tillar institutida rektori sovg'a qildik bittasini, o'sha 12 tilga o'zim tarjima qilib berib, kontent yuritamiz. Juda ham zo'r, chunki bo'lajak turist ham ishlaydigan, bo'lajak O'zbekiston turist sohasi o'zim his qo'shaman degan talabalar uchun manfaatli edi-da. Men shu kitobni ham tavsiya qilgan bo'lardim. Zo'r. Bu kitob sotuvda yo'q bo'lsa, demak, uni Xudo xohlasa, kelgusida sotuvga rejasi bormi? Endi Turon bank homiyligida katta to'plam bu qimmat bo'lishi mumkin. Lekin nasib elektron versiyalari ham va shu kelishib Asaxiy bilan biron bir kitob tashkilotlari bilan birgalikda nashr chiqarishimiz mumkin. Shohruh, sizni men ham o'zim anchadan beri kuzataman. Sizni lifestylingiz, ya'ni o'zingizni ijtimoiy tarmoqlarda yuritishingiz yoqadi, ya'ni ko'plab davlat rahbarlari bilan, ko'p tashkilot rahbarlari bilan o'zingizni imijingizni yarata olgansiz. Ya'ni Shohruh desa, bugun Kuchkarov blogda hamma taniydi va jamoangiz ham katta. Shu o'rinda sizga bir jiddiy savol. Agar bugun barcha ijtimoiy tarmoqlar yopilsa, tasavvur qiling. Instagram yoki Telegram, hozirgi kunda Instagramda faolsiz, Instagram yopilib qoldi. Nimadir bo'ldi, serverlar kuydi. Qanday bo'ladi? Bitta gap aytaymi? Ta'sir qiladimi sizga? Meni shaxsiy hayotimda ta'sir qilmaydi. Aksincha biroz yengillashishi mumkin. Nimaga desangiz, Instagramga o'zi asosan men Insta bloger emasman-da. Instagram uchun deb kontent qilib yo'q. Hayotda boraman, shu formatlarda qo'yib boraman odatiy. Video chiqib qoladi trend, yoshlarni jalb qilish uchun shularni yuritamiz. Podkastda ishtirok etamiz va ularni doimiy yaxshi manfaat faoliyatingizni yoritib borasiz. Biroz yoritib boramiz, lekin o'sha Instagramga mukkasiga ketgan emasmiz. Lekin ish faoliyatimiz ta'sir qilishi mumkin. Matbuot kotibi sifatida mana bu Instagramlar, Telegramlarda faoliyat yuritamiz, bloglar yuritamiz. Ishimiz yengillashishi mumkin deb o'ylayman. Qiyinlashadi, naborot siz targ'ibotda shunda borib turib boshlashingiz kerak bo'ladi endi. Offline. Endi bu savol hech o'ylamagan qiziq savol bo'ldi. Qaysi ma'noda? Lekin shaxsiy hayotda biroz shaxsiy hayotimga vaqt ajratish mumkin bo'lib qolishi mumkin. Insta misol uchun bloklanib qolsa ham, yonib bo'lib qolsa ham noldan yuritamiz, lekin bo'lmasin. Lekin bo'lmasin. Chunki Instagram misol uchun menda shunday bloklangan holat bo'lgan, ya'ni
bu mehnatingizni jamlangan joyda endi to'g'ri ko'pchilik hali portfolio ko'pchilik tushunmaydi hali, lekin boring mana 10 yildan keyin kerak bo'lsa hamma kasb egalarining shaxsiy brendi bo'ladi. Albatta. Instagrammi, Telegrammi, chunki odamlar shunday tanlov ko'payib ketyapti. Qayerga borishni xohlamoqchi bo'lsa, oldin Instagram so'raydi. Instagramingiz bormi? Instagramni ko'radi, ishlarni zo'r qilib joylashtirgan, o'shanga borish mumkin. Shuning uchun Instagram bloklanmasin. Instagram tekin reklama hamda u algoritm. Instagram uchun Mark Zuckerberg uchun tekin reklama. Keyingi savol, Shohruh, suhbatimiz ajoyib bo'lyapti. Hozirgi yoshlar qilayotgan eng katta xato nima deb o'ylaysiz? Chunki ko'p yoshlar aytadi, aka 16 yoshman, 17 yoshman, motivatsiya bering. Bir narsaga tushunmayman, 16-17 yoshli bola aytyapti, men shuncha ish qilyapman, o'xshamayapti. Keyin aytyapman, sen hali 16 yosh bo'lsang nima ish qilib qo'yading? Sen hozir ishingiz o'qish-ku. Nimaga ish qilishing kerak? Sen hozir o'qishni ish sifatida qilishing kerak. Shuning uchun xato qilayotgan, nimada xato qilyapti yoshlarimiz va ularga motivatsiya deymizmi yoki maslahat, taklif, maslahat beramiz darajada hali katta hayotda ko'p ko'rgan jihatimiz yo'q, lekin bilasizmi, maktablarda ko'p yuraman, oliy ta'limlarda yuraman. Har doim aytaman, yoshlar hali osmonda yuribdi-da. Bitirsam hokim bo'laman, vazir bo'laman degan o'y xayollari bilan osmonda yuribdi, lekin qo'liga diplom berib bo'ldi, sog' bo'ling degandagina kelib qoladi. To'xta, men nima qildim? Nima o'rgandim? Yo'qsa suhbatga kirgan paytda 4 ta savol bilan o'z hayoti hal bo'lib qoladi. Ish faoliyati deyman-da. Keyin aytadi-ya, deydi, men shu joyda bitirdim, ish problema, chetga ketish kerak, nimaga qo'shtirnochchi gaplarni foydalanyapman, o'sha shunaqa deydi. Keyin aytamiz, aslida balki muammo o'zingizdadir. Qaysi oliy ta'lim dargohini bitirishdan qat'iy nazar, ish beruvchi hozir xoh xususiy, xoh davlat bo'lsin, tajribaga qaraydi. Odam o'ziga bog'liq hamma narsasi. Agar o'zini ushlagan, har tomonlama mutaxassis bo'lsa, hamma eshiklar ochiq uchun. Talash bo'lishga kafolat beraman. Lekin shunchaki oliy ta'limni faqatgina men oliy ta'lim bilimini maqtayman faqat. O'sha bilimidan tashqari o'rganmagan bo'lsa yutqizadi deb o'ylayman. Chunki hozirgi raqobat qanchalar oliy ta'lim talabalar bitiryapti. Minglab talabalar bitiryapti. Salki millionga yaqin yiliga. Xususiylarda ham, davlatda ham hisoblab chiqaylik, taxminan millionga borib qolishi mumkin. Ya'ni aniq fakt bilmaymiz, lekin shuncha har yili shuncha ish bo'sh o'rni bo'ladi deb o'ylaysizmi? Bir ishga kirgan odam agar yaxshi ishlasa 40 yillik ishlaydi. Lekin hozir men xohlagan bo'lardim, yoshlarimizda misol uchun ilm yo'lida keta olmayotgan bo'lsa, yoki davlat siyosat sohasida, xizmat sohasida keta olmayotgan bo'lsa, ularda boshqaruvchilik qobiliyati bo'lishi mumkin, tashkilotchilik qobiliyati bo'lishi mumkin, ya'ni tavakkalchilik bilan faoliyat yuritishi mumkin. Ularga tavsiyam tadbirkorlik faoliyatini sinab ko'rish. Misol hozir o'zini bank qilaman deganlarga tijorat banklari qancha imtiyozlar berilyapti? 15%. Juda ham nafaqat 20 million. Yosh tadbirkor kreditlari bor, misol uchun, garovsiz imtiyoz davri bilan davlatimiz rahbari imkon yaratib beryaptilar-da. Uni qilsin tadbirkorda bo'lmasa ish qilsin. Hamma imkoniyat bor-da. Uchun ham odam chetga ketaman yo bo'lmasam deb o'ylaganda yoshlarimiz, aksariyat yoshlarimiz balkim shu sohani qilib sinab ko'rib, balkim o'zi qilish kerak, lekin bundan taqat bo'lish kerak emas. Hamma hayotda o'zi harakat qiladi. Lekin men tavsiyam shu odam ko'proq o'zini ustida ishlab qiynasagina men yutadi deb o'ylayman. Shu o'rinda bizda abituriyent kuzatuvchilarimiz ham bor. O'sha abituriyent kuzatuvchilarimiz uchun zo'r tavsiya. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga yoki jahon iqtisodiyoti va diplomatiya yo'nalishi har bir oliy ta'limlarda bor, bizda ham bor, juda ko'p oliy ta'limlarda bor. O'sha jahon iqtisodiyoti va diplomatiya yoki xalqaro munosabatlar yo'nalishiga kirish uchun nima qilish kerak va ertaga kirgandan keyin ish topish osonmi? Mehnat bozorida qanchalik talab yuqori? Qarang. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga 2020-yil qabul qilinganmiz. Qilinganman. Diplomatiya sohasi juda ham raqobat katta bo'lgan oliy ta'lim dargoh. Umuman shu soha. Ballar yuqori. Kirish qiyin. Kirgandan keyin o'qish ham qiyin. O'qish oson emas. Hozir qayerda o'qish oson misol uchun. Keyin ertaga shu sohadan ishlab keta olamanmi degan odamgina yutadi. Kamida 4-5 til o'rgana olamanmi? 4 yil ichida. Kamida o'zim soha mutaxassisligida xalqaro sertifikatlarga erisha olamanmi? deb savol bergangina yuta oladi deb o'ylayman. Kimga topshirish kerak? Misol bo'ladi-da, endi hozir ko'p joyda har xil gaplar yuribdi ekan. Men kecha bittasi aytayapti, endi juda ham ko'p, bitta emas, juda ham ko'p. Shohruh aka, assalomu alaykum. Ha, xo'p, diplomatiya topshirmoqchi edim, ustozim aytayapti. Ish yo'q deb aytayapti. Ishga topa olmaysan deb aytayapti.
Bu rostmi? Hayron qoldim. Lekin rosa balkim yolg'on. Lekin pluralizm fikrda xilma-xilligi. O'zim fikrimni bildiraman. Diplomatiyani bitirib ham taksi qilib yurganlarim bor. Diplomatiyani bitirib vazir bo'lib yurganlar. Diplomatiyani bitirib yuqori martaba lavozim chetganlarim bor. Odamning o'ziga bog'liq. Har doim aytganingizdek, bu odam o'ziga bog'liq. O'zini qiynagan, ishlagan yutib chiqadi har qanday holatda. Keyin bilasizmi, hozirgi kunda bittagina bilim o'zi yetishmaydi-da. Odam kirishimli bo'lish kerak. Muomala. Misol uchun qarang-da. Hozir menga kuchli mobilograf kerak, misol deylik. Men qayerdan topaman? Instagramdan qidiraman, to'g'rimi? Xuddi shunday. Davlat xizmatchisi ham agar kuchli kadr kimi kerak bo'lsa, o'zi qidirib qoladi, to'g'rimi? Ko'zi ko'ringan odamni qidirishga harakat qiladi. Misol siz yopiq odam bo'lsiz, bilimingiz IELTS 9 bo'lsin, bilmaydi. misol SSC'da sertifikat terib tashlagan bo'ling, F sertifikatlar hammasi terib tashlagan bo'ling, lekin ish beruvchi sizni qayerdan bilsa, o'zi bormasangiz ish taqiladi. Ish beruvchi qayerdan bilsa, vazirlar sizda inson borligini qayerdan bilsin? Odam shuning uchun jamiyatning ijtimoiy siyosiy hayotida qo'shilib turish kerak. Tadbirlar qo'shish kerak, loyihalar qo'shish kerak, volontyorlik qilish kerak bo'lsa, amaliyot qilishga, tajriba o'rganish haqida qo'rqish kerak emas. Biz ko'pchilik aytadi, Shohir aka siz nima qilsangiz o'xshab ketganda, hammasi o'xshab ketgan sizda. Siz Xatolingizni bilmaydi-da. lekin shu paytgacha misol uchun 100 ta narsa topshirgan bo'lsa, bittasi o'xshaganini aytmayman, 99 ta narsani yiqilganman demayman-ku. Odamlar faqat muvaffaqiyatni ko'radi va uning ishi o'xshadi, uni omadi keldi. Normalga tanishib kattasi bor. Tankasi bor. Tankasi bor deb o'ylaydi. Shunday. Men ham shu ko'pchilik o'ylaydi. Misol uchun Shohir Kuchkar blog. Kattakoni jiyani. Bo'ldi, xulosa bo'ldi. Qiziqmaydan keyin. Moliya sohasiga tegishli. Ha? Shunaqa deb o'ylaydi. Bu bankka deydi, ko'pchilik bankka bekorga maslahatchi bo'lmagan. Mana o'zi jiyani bo'lsa kerak edi, kattakon. Familiya o'xshash. Ha? Oddiy Sirdaryodanman. O'shim Samarqanddan. Misol uchun. Shunday. Odam aytadi-yu, muvaffaqiyatga erishganingizdan keyin tanish bilishlaringiz ko'p bo'lib qoladi deydi-yu. Ko'pchilik shunaqa xayollarga ham boradi-da. Shunday. Men o'ylaymanki, tibbiyot yoki diplomatiya yoki mana shunaqa top oliy ta'limlarga kirishingiz uchun insonning ortida suyanch, ya'ni homiy bo'lishi kerak. Ya'ni bu ota-ona bo'lishi mumkin, Albatta. balkim aka-ukadir. To'g'ri, mutaxassislikda boshqasi bo'lgan, ya'ni muhandislik yoki IT yoki o'rta me'yorli oliy ta'limlarga talaba o'zini kuchi bilan kirib turib, o'qishida ertaga o'zini kunni ko'rib ketishi mumkin, kontraktni o'zi to'lash. Lekin tibbiyot va mana bunaqa top diplomatiya oliy ta'limlarida o'qish davomida unga orqasida turadigan suyanch bo'lishi kerak. Shu gapni aytib to'g'ri qildingiz, bir narsa eslatdingiz menga. Bilasizmi, shu paytgacha faoliyatimning barchasiga ota-onam sababchi. Yoshlardan hozir muammo bor aslida. Men hozir ota-onalarga murojaat qilgan bo'lardim. Farzandingizni yaxshi hayotda yashash uchun, kelajagi porloq bo'lish uchun hozir o'qish kerak. Investitsiya qilish kerak. Ularga esa ota-ona investitsiya qilish kerak. Agar menga hozir ota-onam investitsiya qilib, diplomatiyaning qimmatbaho kontraktlarini to'lab berib, risk qilib, ya'ni ishonch bildirmaganlarida, men bu davrda bu faoliyatni yuritmagan bo'lardim. Men misol uchun ularni menga investitsiyasi motivatsiya bo'ladi. Farzandlar ham xuddi shunday. Farzandlar ham ota-onasi bergan investitsiyani vijdoni qiynalgan holda qabul qilish kerak. Ko'pchilik yoshlar bor, investitsiyani to'g'ri qabul qilmaydigan. Ikki xil yoshlar bor. To'g'ri tushunib, mas'uliyatni olib yelkasiga harakat qiladi. Biroq agar esa bo'ldi, hayot faqat yallo qilib yurishdan iborat ekan degan hol ikkinchi yo'l tanlab ketadi, ota-onasining sharoitidan foydalanadi. Lekin men xohlarim ko'proq birinchi yo'ldan harakat qilib, zimmasiga mas'uliyat olishini. Keyin ota-onalardan targ'ib aytaman. Ko'pchilik bor ekanda, bo'ldi, men sen o'qishingga kirgizib qo'ydim-ku, birinchi yil kontrakt to'lab beraman, keyingi yildan boshlab qayerdadir bekor yurmasdan ishlagin. Ofitsiantlik qil. Nimadir ish top bo'l, o'zing hayotni o'zing kechir, deydi-da. 4 yilgacha biron marta ota-onam menga ishlashga yo'l qo'ymagan. O'zi qiynalsa ham, o'zi oddiy mashina yursa ham, menga shu Toshkentlarda o'qisin, diplomatiyada o'qiyapti, sharoit yaxshi qilib beradi deganda, kam bo'lmasin. Ko'z temas hozir mevasini ko'ryaptilar deb o'ylayman. Shu o'rinda men bugun bitta zo'r videoga ssenariy keldi, olib qo'ydik joyiga. Ya'ni nima? Abituriyentlarga zo'r tavsiyada. Hozir sharoit qanday abituriyentlarda? O'rta me'yornami? Men tavsiya bermayman, agar u ertaga kirib turib, o'zinikini o'zini qilaman, moliyaviy mustaqillikka erishaman deydigan bo'lsa, diplomatiya yoki tibbiyotga topshirmasin. Albatta, to'g'ri. Nima deydi? Bekorga gap, ko'rpangga qarab oyoq uzat degan gap bekorga emas. Ya'ni men o'zimdan misol keladigan bo'lsa, men o'zim kontraktimni to'laganman, chunki oilaviy sharoitim yaxshi bo'lmagan. Shuning uchun
Yani o'rta me'yorni deya olmayman, lekin yaxshi universitet, lekin diplomatiya kira olmaganman-da. Mana sizni orqangizda turgan odam mana Shohruh tuman shida o'tirishiga, tanilishiga, davlat rahbarlari bilan ko'rishishiga va albatta o'zini mehnati, lekin orqasida turgan Ota-onasi kuch hissasi katta. ota-onasi sababchi. Shu o'rinda zo'r tavsiya, hurmatli abituriyentlar, top oliy ta'limga kirmoqchimisiz? Sizda homiy bormi? Investitsiya qiladigan inson bormi? Kirganingizdan keyin faqat o'qishingiz kerak. To'g'ri. Ish u ikkinchi darajali, ish bitirganingizdan keyin bo'laveradi. Yo'q, siz ishlamoqchimisiz, kontraktingizni o'zingiz to'plamoqchimisiz? Mutaxassislik bo'yicha kiring. ITga kiring yoki boshqa. Startap qilaman degan Shunday. universitetlar bor, misol uchun o'zim pul top, lekin talabalar pul topish qiziqib qolsa o'qish esdan chiqib ketib qoladi, chunki pul yomon narsa-da. Shuning uchun ham aytgan bo'lardim, juda yuqori to'g'ri aytdingiz. Ko'pchilik aytadi, diplomatiyaga kirishimga arziydimi deydi. Diplomatiya arziydi. Siz arziysizmi diplomatiyaga? Siz shuni o'ylab ko'ring avval deyman. Chunki diplomatiyada to'g'risini aytish kerak. O'qish tarzi ertalab kirib kechqurun chiqib ketadigan oliy ta'lim dargohida. To'g'ri, sal bo'sh vaqtlar bo'lishi mumkin orada, lekin orada bu sizni uzoq vaqt ishlashingizga imkon bermaydi bu oliy ta'lim dargohi. Shu yo'l tanladimi, 24/7 oliy ta'lim dargohi ichida yurib, misol uchun 1 soat o'qish, keyin kutubxonaga borib tayyorgarlik ko'rish kerak, ikkinchi parasi boshlanadi. Keyin yana orada vaqt berilgan, borib kutubxonaga borsin yo ovqatlansin yo keyin yana 3-para. U qarabsizki, o'sha 6 bo'lib qoladi, kechga yaqin bo'lib qoladi. Xuddi kim ertalab ishga ketib, kech uxlashdan keladigan odamga o'xshaydi. Talabalar uzoq o'qishdan diplomatiyanikidan. Keyin o'qish ham oson emas. Ustozlari katta-katta rahbarlik lavozimidagi insonlar. Talab ham qattiq bo'ladi. Talab qattiq bo'ladi, yuqori bo'ladi. U yerda bitta masala to'g'ri muomala va bilimni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri yetkazib berib, tushunish qobiliyati. O'zini ishlash kerak. Shundagina o'qituvchilar hurmat qiladi. O'qituvchilar siz buningizga qaramaydi. O'qituvchilar sizni faqatgina bilimingizga qaraydi, yaxshi muomalangizga qaraydi. Diplomat degani har doim kirishimli, o'zini ishlaydigan, muomalasi yaxshi bo'lgan insonlarni diplomat deb o'ylayman. Brendga ega bo'lgan, imijga. Menga xuddi shunday. Keyingi savol, ijtimoiy tarmoqlar mavzusidan biroz uzoqlashgandik, o'sha joyga qaytamiz. Sizni ko'p videolaringizda kuzataman, to'g'risi. Va ko'p men video kuzatsam, o'zbeklarda bitta zo'r anaqasi bor-da, o'zbeklarda o'zi qiziq, o'zidan ham izoh qiziq, komment qiziq. Qani kommenti nima ekan qani? Deb o'ylayman, ko'p kiraman, ko'p negativlar ham bo'ladi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlardagi negativlarga qandaysiz? Mazax qilaman o'zim, yo'lsi negativ qolsa. Misol negativlarga men ochiq qarang, ba'zi ko'rmay ham e'tibor bermayman odatda ularga. Lekin bir qiziqib ham ko'raman, qanday nimalar degan ekan deyman. Misol kimdirlar aytadi, kattakon unaqasi, misol birga aytadi, o'zing nima ish qilayotgansan deydi. Endi ular bilan pachaklashib o'tirmaysiz-ku. Endi bittasi rozi yozdi o'zi ham juda bir endi zaпрос degan qism bor, ya'ni o'sha so'rov degan qism, o'sha to'g'ri tushadi. Bittasi rozi yomonlab yozganda, sen o'zi kimsan, unday. Nima katta ketasan? Ha, katta ketasan. O'sha zaprosni ochdim, yozdim. Yaxshimisiz? Lab nima sir dedim. Oka kibr emas ekansiz. Addi shu gap yo'q. Ijodingizni hurmat qilaman. Omadsiz bersin dedi. Keyin men hayron qoldim. Yo'q, negativ yozsa odam oxirigacha negativlik qilsin-da. Endi men e'tibor tortishi negativ qilmasin-da. Ko'p qizlar odatda shu yo'ldan foydalanadi. Men hazillashib aytaman-da, uydagilarim aytadi. Ular e'tiborni tortmoqchi qizlar deb qo'yadi, hazillashib. Shuning uchun ham agar hayotda negativlar ko'p e'tibor berganimda, men ishlamagan bo'lardim. Instagram boshida ochaman deganda ko'pchilik negativlik ekan, boya aytgandek, kerak emas senga degan. Hozir o'zlari iltimos qiladi, reklama qilib bering deb. Shunday. Ya'ni o'sha aytdingizki, kibr deb o'ylaydi, yozib siz javob yozsangiz kibr emassiz ekan deydi. Ikkinchi savolni yozsa javob yozmasangiz yana kibr ekansiz. Yashang, xuddi shunaqa. Endi kuniga endi ochiq gapiray, mas'uliyat katta ekanda bu Instagram bloger deb o'zim aytmayman. Ilm bloger deb, targ'ibotchi sifatida faoliyat yuritaman. Kuniga 30-40 ta savollar keladi. Kechirasiz. Ulgurish qiyin-da, jismonan. Ham ish masalasi. Bu yerda savollarga javob berish, kontent qilish kerak, nazorat qilish kerak, ishimiz ko'p-da. Mayli, maksimal qo'ldan javob beraman. Assalomu alaykum deb yozadi, misol uchun. Endi u odamga salom berib javob yozib o'tirishingiz kerak-da, gaplashib o'tirishingiz kerak. Men qanaqa odamlarni hurmat qilaman? Assalomu alaykum, Parvon Sultonchiyev. Masala mana bunaqa masala. Nima deysiz, maslahat bera olasizmi? Qo'limdan keladigan bo'lsa, zaпрос ochib javob beraman. Oddiyroq savol. Endi bir xillar bor-ku, kechirasiz, uylanganmisiz? Nechta pul topasiz? Nima ish qilasiz o'zi? Kimsiz? Reklamga chiqib qoldingiz degan savol bersa, odam to'g'risi
davom etib keting degingiz keladi-da. Javob bergingiz kelmaydi. Shunaqalar uzrga shunaqa kasrga keyin siz o'sha savollarda ishtirok etgisi kelmaydi-da. Juda ham ko'p bunaqa bekorchi savollar bo'lgandan keyin. Shu narsani men his qildim. Keyin "Okay, qanday qilib tez boyib ketsam bo'ladi" degan savollar bo'ladimi? Muvaffaqiyat siri nimada? Tez aytib bering dedi. U odam gapirib o'tishingiz kerak-da. Hayot yo'lingizni aytaman, Xudo xolisa ko'rishsak xabarlashamiz deyman. Ko'rishsak gaplashamiz deyman. Ungacha men odam bunaqa narsa savollar qiyin juda. Shunday Shohrux mazmunli bo'lyapti. Agar suhbat mazmunli bo'lsa, vaqtni qanday o'tganligini odam bilmay qoladi deydi ekan. Shunday. Lekin fursatdan foydalanib yana bir ikkita savollarim bor. Ustoz mobilograflarimiz esimiz yozibdi. Vaqtlaringiz tugayapti. Tezlashish Kechirimiz kerak deb. Joying kesmaysizlar lekin. Tursin oxirida. Tursin oxirida. 17 yoshdagi Shohruxga qanday tavsiya bergan bo'lardingiz? Xo'p, 17 yosh oila ta'limiga endi kirgan bo'ladimi? Hali abituriyent bo'lasiz. Abituriyent bo'laman. 6 yil avval. Men birinchi kurs bo'laman bu payt. Ya. Siz 17 yosh bo'lsangiz litseymi yoki maktabmi? Maktab, 11-sinf bo'larkanman. 11-sinfda Flex degan loyiha bo'lgan. Flex degan Future Leaders Exchange. Amerikaga 1 yilga 13-sinf o'qib kelish, 12-sinf degan. O'sha loyihada umid qilib qolganman. Vaqtga yetkazib qo'yganman. O'sha loyihadan umid qilmaganimni tavsiya bergan bo'lardim. Chunki 2020-yil karantin davri bo'lgan. O'sha Flex loyihasining g'oliblari ham bora olmagan o'sha davrda. Biz umid qilib Amerika orasida yurganmiz. Yaxshilikka deb o'ylayman. O'sha birinchi maslahatim umid qilmay harakat davom etishim uchun 3-4 oy vaqt yo'qotib qo'yganman o'shani inobatga olib. Keyin 17 yoshimda Shohruxga nima maslahat bergan bo'lar edim? O'ylantirib qo'ydik. Juda o'ylantirib. Men bilan ko'rsa bermagan ekan. 17 yosh Shohruxga men bitta narsa bergan bo'lardim. Men bankir bo'laman deb umuman o'ylamaganman hayotimda. Iqtisod sohasini, bank moliya sohasini ota-onangdan so'rab qo'y, hozirdan boshla degan bo'lardim. Chunki uydagilarimiz hammasi bankirlar, bank sohasida yurganlar. Oilaviy yig'ilib qolsak, bizda yaxshimisidan sog'dan yaxshi deyilmaydi. Debit kredit. Bank selektor boshlanadi, yig'ilish boshlanadi, Markaziy bank boshlab beradi. Shuning uchun men shuni o'yladim. Tayyor o'zingda yetarlicha zaxira, imkoniyat bor-da. O'sha bilimni olish kerak degan. Men uchun diplomatik shart emasdir deyman-da. Lekin o'zlariga hammasiga shukr deymiz. Biron marta aytaman, harakat to'xtamadirdim. To'xtama. Ko'rsingman shunaqa qilganmiz, lekin baribir ham oxirida ikkilangan vaqtlarimiz bo'lgan, men aytardim, to'xtamadirdim. Harakatlanardim. O'zim ham ko'p podkastlarga borsam bunday deydi, hayotda xato qilganmisiz yoki afsuslanganmisiz shuni o'ylab qolaman. Hali xato qilmagan ekanman, Allohim qilmay-ki, agar xato qiladigan bo'lsam, balkim shu yerda o'tirmagan bo'lardim deyman. Shunaqa. Xato qilish yoki afsuslanish bo'lmasin, faoliyatingizda omad. So'nggi savolim, shaxsiy brend haqida. Chunki o'zim shaxsiy brend bo'yicha hozirda tizimli bir tahlil o'rganish olib boryapman. Ya'ni yoshlarning hayotida yoki davlat xizmatchilarining hayotida hozir bilamiz, bu retorik savol, shaxsiy brend kerak, lekin shaxsiy brend hozir qurishda yoshlarda biroz muammo bor-da. Ya'ni bitta video qo'yadi, ikkita video qo'yadi, uchmaydi videosi, подписчик kelmaydi, tugatib qo'yadi. Shu bo'yicha shaxsiy brend bo'yicha bir tavsiya bersangiz. Shaxsiy brend bu usta jamiyatga nimaga kerak ekanini isbotlovchi deb o'ylayman men birinchisi. Ikkinchidan, shaxsiy brend orqali siz o'zingizning imkoniyatlaringizni ko'rsatib bera olish, qo'shimcha o'zingiz ustingizda ishlashga jalb qiladi. G'oya qidirasiz, kreativroq bo'lasiz. Nimadir yangilik qilishga harakat qilasiz. Bu joyda qotib qolmaysiz. Shaxsiy brendni endi hamma ham qila olmaydi. Ya'ni birdan hamma iqtisodchi bo'lib ketsa ham, boshqa sohani kim qiladi? Birdan hamma bloger bo'lib ketsa ham, boshqa sohani kim qiladi? Misol uchun hayotim juda ham ko'p tarmoqlar bor. Boshqa sohada ham bu nima desam ekan, inqirozga olib kelishi mumkin. Men nima degan bo'lardim, nima shaxsiy brend yuritsa ham faqat maqsadli manfaat qilish tavsiya beraman. Men juda bir shaxsiy brend yuritadigan kontent qiladigan odam emasman, lekin faoliyatimni qo'yib boraman. Nimagaki, shu yoshlar qiziq bo'lib, kimdir shu meni faoliyatimga diplomatik sohasi qiziqib, o'qishni tanlasin, o'qishda harakatini to'xtamasin. Mana shu qaysi ma'noda ularga bir bo'ladi-yu, yulduz sifatida ko'rinib, ular harakat qilish uchun, ular mana shu o'qish uchun, izlanish uchun harakat qilsa men xursand bo'laman deyman. Kumir sifatida albatta. Endi bir loyiha nomi kitob bilan bevosita bog'liq. Shuning uchun ham biz Turon bank jamoasi kitobxonlik borasida alohida bir loyiha ishlab chiqadi. Bevosita mana Turon bank va yoshlar ishlari agentligi hamkorligida Ustoz AI loyihasini bevosita ishlab chiqqanmiz. Bu zamonaviy kasblarni bepul o'rgatuvchi platforma.
har ikki App Store va Play Marketdan yuklab olib bepul o'rgansa bo'ladi. Keyin BYD Chazor avtomobili ham qo'yilgan. Siz bilamingizni, ustoz coin orqali sertifikat olib, testlar yig'ib coin yig'asizda tangalarni bevosita maishiy texnikalarga, telefonlarga, smartfonlarga bo'lmasam o'sha eng yuqorisi BYD Chazor avtomobilini olishingiz mumkin birinchisi. Ikkinchisi yana kitobxonlik borasiz. Bilasizmi, yaqindan bir bizni Turon makamiz taklif berib tushdi, mana shu loyihani qilinglar degan. Turon kitob bekati degan loyihamizni boshqaruv raisimiz ishlab chiqdilar. Ya'ni metrolarda ko'rdim. Metrolarda har bitta bekatlarida ikkitadan har ikki tomoni kirish qismida javonlar, kitob javonlar. Boshida bu loyiha juda katta avj oldi. Ochiq aytaman. Talabalarimiz ko'p o'qilib ketdi kitoblarni. Kitob to'g'risi o'qirmiz. Deymiz, lekin bu kimgadir manfaat keltirish kerak-da. Buni maqsad loyihamiz maqsadi bekatni Olmazor bekatidan tushib, to Buyuk Ipak yo'liga borgunga qadar kitobni mutolaa qilib ketish edi. Keyin o'sha joyga qo'yib ketish kerak. Qo'yib ketish kerak edi aslida. Lekin nazorat yo'q-ku. Kitob o'g'rimas degan g'oyalar bilan ko'pchilik olib ketib qolib, bilasizmi? Minglab kitoblarimiz yo'q hozir. Bilasizmi, men juda ham ko'nglim ranj qilgani, juda ham bir xafa qilgan jihati, kitoblarda orqasida stikerlarimiz bor-da, maxsus kitob qayerga qo'yib ketish bo'lsa, qo'llanma bor. Ana o'sha qo'llanmani yulib tashlab sotuvga qo'yishga ham talabalarimiz shunaqa yo'l qo'yibdilar. Xafa bo'lib ketasiz aslida. Chunki bizning maqsadimiz u emas. Internet xohlagan bo'lardim. Biz to'xtamayapmiz harakatdan. Lekin bu degani kitob o'g'rilik qilish kerak degani, yo'qsa bemalol men bu asli kitobni loyiha maqsad biz kitobni boshlab bersak, odamlar o'zi kitob qo'yib, balkim barter qilish loyihasi yo'lga qo'yiladi. Misol uchun kelib o'zi kitob qo'yib ketib, o'qigan kitoblarni qo'yib ketib, boshqa kitob olib, yana kitob qo'yib ketsa, bu manfaatdorlik nima uchun? Biz uchun emas. Biz uchun Turon bank cho'ntagiga emas bu narsalar. Xalqimiz uchun, yoshlarimiz uchun, ilm uchun. Metro asosiy gavjum joy. Millionlab odamlar foydalanadi. Asosiy katta transport. Demak, 70 ga yaqin bekatlar bo'lsa, ya'ni har xil bekatlar bo'lsa, har bir joyda stansiyalar, bekatlari javonlar qo'yganmiz. Bu bank tomonidan ketilgan xarajat, davlat banki bo'lganda davlat tomonidan doim qo'llab-quvvatlaymiz. Chunki davlatimiz rahbari kitobxonlik borasida juda katta ishlar amalga oshiryaptilar. Turon bank bu yoqqa harakatdamiz. Kerak bo'lsa, yoshlar biriktirganmiz. O'zim misol metroga tushib turamanda, borib kitob tashiyman o'zim. Nimaga? Shu kimgadir manfaatli bo'lsin. Ba'zida qo'rqib ham qolasiz. Agar hadi biz olib kelaversak, o'g'irlab ketaversa, bank ham charchaydi. Bu misol uchun xarajat bu ham. Shunday. O'zgarishi xarajat bo'lgandan keyin biz ham yig'ishtirishga majbur bo'lamiz loyiha. Lekin men xohlamasdim, bu loyihani davom etishni xohlardim. Yoshlarimiz o'z taklif bilan chiqsa, tashabbus bilan chiqsa, juda ham xursandman. Xususiy oliy ta'lim muassasalari Toshkentda challenge qildi. San'at sohasi oliy ta'lim muassasalari challenge qilib kitob qo'yib ketyapti universitet talabalari. Biz faqat xursand bo'lamiz. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi, metropoliten bilan birgalikda ochilgan katta loyiha bu aslida. 3 tashkilot birgalikda kirishganmiz bu loyihaga. Rejamiz bor. Mana shu xuddi bir Yaponiyadagidek, xuddi bir chet el mamlakatlaridek xalqimizni kitobga boyitish, kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish. Kitobni o'g'irlab uyga qo'yib ketish emas, kitobni o'qish, kitobdan soqqa qilish kerak emas talabalarimiz. Unaqa bo'lish kerak emas. Ya'ni o'qish kerak, mutolaa qilish kerak. Ilmini olib o'sha kelajak uchun harakat qilish kerak deb o'ylayman. Endi keyin qanaqa kitob qo'yamiz? Ko'pchilik aytadi-da. Eng top bo'lgan bestseller kitoblar qo'yamiz. Jinoyat va jazo degan kitob bor. Dostoyevskiy. Toshkent davlat yuridik universiteti talabalari topshiriq beriladi. Yuristlarga bu o'qish majburiyati beriladi. Ko'pchilik yurist olib ketib qolaveradi kitobni. Shu o'rinda shu podkast davomida aytib oldim bu narsani. Yuridika talabalari, Yuridika talabalari o'g'irlamanglar kitobni. Jinoyat va jazoni qaytarib kelinglar. Arzon kitob bizda anaqa onlayn do'konimizda ham bor u. Ko'p guvoh bo'ldim, chunki men ko'p eshitdim va oliy ta'lim nufuziga ta'sir qilish kerak emas deb o'ylayman bu narsani, chunki albatta hazil. Bu narsani aytib o'tyapmiz. Hazil demayman, lekin aytib o'tyapmiz. Shohruh, shu o'rinda kitob top loyihasi haqida qisqacha gapirsam, siz aytdingizki, Turon bankda men bugundan bir hurmatim qolgan banklarga nisbatan 1x oshdi. Ya'ni kitobxonlikka shunchalik kecha Toshkentga borganimda ko'rdim, haqiqatan Turon bankda emblemasi bor ekan, homiy bo'lsa kerak deb o'yladim, lekin o'zi asoschi bo'lgandim juda ham. Kitob topda asosiy loyihaning mazmuni qanday? Kunlik lokatsiyalarga kitob yashiriladi. Haftasiga 3 marta. O'sha lokatsiya Instagramga qo'yiladi. Pul haqida bir qandaydir trendlar bo'lganda, o'sha kitobni yashiradi. Qaysi yosh birinchi bo'lib Instagramda ko'rib borib olsa, kitob o'shanga tekinga.
qaytarib berish ham shart emas, pulni to'lash ham shart emas. Shunday Qachondan boshlandi bu loyiha? iyuldan, o'tgan yil iyuldan boshlandi. Bilasiz, mana shu loyihani 2022 qilgan ekanman. Faqat qayerda qilganman, sizga aytaman. Universitetda. Telegramni rivojlantirish uchun, pat Instagram uncha qiziqmasdim. Telegramni rivojlantirish uchun kanal yuritardim. Kechasi endi yotoqxon turardim-da, birinchi kursda 4-chi yotoqxon turganman. Lider bo'lasiz, u bo'lasiz. Nima qiziqishga kitob sotib olganman-da. Kechasi misol uchun B korpusga qo'yib ketib, rasm tushirardim-da. Yotoqxonaga kirib, 5 minutdan keyin tashab, navbatdagi manzilimiz shu yer, palonchi kitob topib oling. Kim birinchi boradi? Kommentariya qismiga rasmga oladi, men kitobni topib oldim deydi, o'qiydi o'sha kitobni. O'ziga hadya. Shunaqa o'sha payt qilgan ekan, hozir esimga tushib qoldi, kitob topib loyiha deganingizga. Shunday bizda shunday yashiriladi. Bundan ko'pchilik so'raydi, nimaga Begizodek har kuni kitob yashirasiz, shuncha pulni olasiz, shuncha boymiz, shuncha. Men aytaman, kimdir ehsonni qayergadir qilishi mumkin. Men ehsonni shunday tushunaman. Ilmga qilingan, yoshlarga qilingan ehson yoki investitsiya bu qaytadigan. Menga u obunachi ham janob emas. Muhimi, men qaysidir yoshda kitob o'qish uchun bunaqa asos sababchi bo'lyapman. Savobi ham tegib turadi-da. Shunday savobi ham tegib turadi. U kitob necha yillar davomida turadi, balkim bolalariga borar. Xuddi shunday mana shu loyiha orqasidan juda ko'p zo'r tomoni, misol uchun kitob o'qimaydigan bolaga hadya qilsangiz, baribir o'qimaydi. Lekin uni qo'yib ketasiz-ku. Kimga kerak bo'lsa, o'zi borib oladi o'sha kitobni. Shunday, u o'sha 1 kilometr radiusdan qanchadir men o'ylayman-da, kitob o'qish muhabbati bor odam u kitobni borib oladi. O'zi topib oladi, kerak bo'lsa. Topib oladi, izlaydi, yozadi, obuna bo'ladi, kuzatadi. Shundan loyihaning asosiy maqsadi shu, bir qandaydir jamiyat ijtimoiy loyiha, xudo xohlasa, biroz o'rtada uzilish bo'ldi, lekin hozir nima deydi, yana qaytadan ideyalar yangi o'sha balkim kelajakda loyihamiz zo'r bo'lib ketsa, Turon bank bilan hamkorlikda qilamiz, yordam bersa. Shu mazmunli suhbat uchun rahmat. Sizga loyihamiz nomidan ajoyib sovg'amiz bor. Shohruh, rahmat. Albatta o'qimagansiz deb o'ylayman, chunki hozirgi kunda ayni o'qish kerak bo'lgan kitoblardan biri. Falastin. Menimcha o'qimagansiz, o'qimaganmisiz? Yo'q, o'qimaganman. Ko'rdim lekin. Ikkinchi kitob Alisher Zafarovdan sovg'a kitob. Korrupsiya. Ha, bu sotuvda yo'q kitob. Shuning uchun sizga ilindik. Bilasizmi, bankda axborot siyosatida ochiqlik siyosati yurtamizda. Bevosita antikorrupsiya faoliyatiga ham ishlaymiz. Juda ham manfaatli kitob bo'lib turgan. Endi bu yana ikki xil tushunish mumkin. Mana hozir siz anaqa tarafini ko'rdik, yaxshi tarafini. Sovg'ani hech qachon qasi yo'q, lekin kitob sovg'a qilishni yaxshi ko'raman. Kitob esa o'sha ertaga foydasi tegadigan, sizga manba beradigan vosita sifatida qabul qilganingizdan xursandman, Shohruh. Yana bir marta o'zimiz uchun kashf qildik, obunachilarimizga loyihamiz haqida fikrlaringiz bo'lsa. Loyiha juda zo'r, faqat davom etish kerak. Begizodga bitta masala, to'xtab qolmang bu loyihada, chunki Samarqanddan tajriba qilaman degan qancha insonlar bor. Qancha ayollar bor, qancha ayol rahbarlar bor. Navbatdagi sonda siyosatimizda vakillari, yirik rahbarlarni, ustozlar chaqirsangiz xursand bo'lardim. Oliy ta'lim rektori orqali bir chiqsalar, hamma kelishga tayyor. Oliy ta'limda nufuzi ham yuqori, 95 yiliga bu yil. 95 yillik shu yil. Xudo xohlasa o'sha bayram kunlariga o'tkazishni nasib qilsin, kelishimiz nasib qilsin. Bu yoshlarimiz bilan so'ragan bo'lardik. Kontent ko'rganda, mana shu videoni to'liq ko'rganda, birinchi navbatda biron bir yaxshi tomon olishga harakat qilish kerak. Keyin hamma narsani ijobiy harakat qilish kerak. Ijobiy narsani o'ylashga, fikrlashga. Chunki shunga qarab harakat. Biz bir xil bo'ladi, har doim tanish bilishib bor degan xulosa boram, demak o'zi harakat qilgisi kelmaydi. Izlanib ko'rish kerak, harakat qilib ko'rish kerak. Keyin mana shu loyihamiz ham bor, kitobxonaga borasiz, juda ko'p loyiha qilamiz, xursand bo'lgan jihatlarimiz. Ko'pchilik kitoblarchiga yozib ketadi-da. Katta rahmat. Sotib olishga qurim yetmagani, qimmat kitobida juda ham zo'r bo'ldi. O'qib topshirim deydi. Juda xursand bo'ladi, ishoning. Hammani chorlagan bo'lardik. Xudo xohlasa talabalar bo'lsa, challenge aylansa biz xursandmiz. Mana kitob loyihasiga ham biz tayyormiz, qo'ldan kelgancha yordam berishga. Biz doim birga ishlashga tayyormiz. Chunki bitta maqsadimiz siz va bizniki bitta, yoshlarning manfaatlari, tengdoshlarimiz ham o'z yo'lini topib harakat qilsa, biz faqat va faqat xursand bo'lamiz, xolos. Trendga chiqarish. Bitta an'anamiz bor, Shohruh. Biz kelgan odamdan har doim bir nima olishga harakat qilamiz. Mana sizdan ma'naviy oziqani oldik, endi moddiy bir nima ham olmoqchimiz. Mana shu podkastni oxirigacha ko'rgan, balkim izohga Shohruh obunachilarimi yoki shartni o'zingiz qo'yasiz, obunachilarga siz nomingizdan sovg'a bo'lishi kerak. Faqat podkastni oxirigacha ko'rgan. Xo'p, podkastni oxirigacha ko'rib, fikrni bildirgan. Aha. Fikr narsa qilaylik, edit qilsin.
Aha. qaysidir joyini qirqib olib turib Instagramga qo'ysin o'zining profiliga va bizga qo'yilgandan keyin podkastimizni mobil reklamamizni tayyorlab bergandan keyin bir haftadan keyin eng ko'p prosmotr ko'p bo'lgan, prosmotr. juda ham bir manfaatli chiqqan, qaysi jabhalari zo'r chiqqan bo'lsa, biz alohida Turonmakda maxsus sovg'alarimiz bor. Kitob bo'ladi ichida. Esdalik brendiviy sovg'alarimizni men alohida qaysi xuddi bo'lishidan qat'iy nazar men va'da berib aytaman. Xoh u Qoraqalpog'iston bo'ladi, xoh u vodiyning bir chetidagi oliy ta'lim dargohida talabasi bo'ladimi, farqi yo'q. Kim mana shu videolarimizni edit qilib, ya'ni ijtimoiy tarmoqqa joylab, juda ham ko'p yoshlar qiziqishiga sabab bo'ladigan format qilsa, biz faqat Trend xursand qilib bo'lamiz. chiqsa. Trend qilib chiqsa, top 3 ta. 3 ta emas, 5 taga. 5 ta yoshga alohida brendiviy sovg'alarimiz bor. Topshiraman. Sizga endi manfaatli bo'lishi kerak. Xudo xohlasa keyingi uchrashuvlarimizda ma'lumot yuboramiz. Turon Zamin az avliyolar ulamolar tazkirasining bir nusxasini sizga mana shu jamoamizga sovg'a qilamiz, xudo xohlasa. Rahmat manfaatli suhbat uchun.